Millar dasturiga fuqaro ko'zim ko'r bo'lib qoldi. Menga hujum qilgan shaxsga esa adolatli jazo tayinlanmayapti. Oqibatda esa nogiron bo'lib qoldim deb murojaat qildi. Murojaatchining so'zlariga qaraganda u aynan mana shu do'kondan chiqib ketayotgan vaqtida uning orqasidan kelib, uning chap ko'ziga pichoq sanchib oladi. U esa og'riqdan ingrab pastga yiqiladi. 4 noyabr kuni kafeye kirib qolib, bitta qiz bilan azgina gaplashib qoldik. Biz eshikdagi ro'para-ro'para kelib qoldik, birinchi boshdan. Ro'para-ro'para kelib qoldik, u yonda bir narsalar deb yo'l bergisi kelmadi, ming'illab o'tdi. Nima aytsam, ayol kishi yo'l beringizmi dedi. Men aytdim, "Yedim, senim erkak yo'l beriladi" desam, indami joyiga o'tirdi. "Alkash, idi" deb butun zalga baqirib yubordi. Kema orqaga qaytdim. Shunaqa aytib bordim, shunaqa qo'lim tepa ko'tardimda, qiz bola edim, qaytdim orqaga. Lekin qiz bola deb chiqib ketdim. Ancha-muncha baribir shov-shuv bo'ldi. Endi o'sha to'zdi. Endi mani yoshimi ligi kirvatdi. Butun mahalla meni so'kdi. Qancha odam taniydi. Azini kiraman, shu nasihat qilaman shu qizga deb kirdim. O'sha payt siz rostdan ham spirtli ichimlik ta'siridamidiz? Yo'q, astag'firulloh, men umuman ichmayman. Nima uchun unda sizdan alkash deb so'kdi? Bilmayman. U qiz sizga oldindan tanish bo'lganmi? Yo'q. Tanimasang, alkashingni qayerdan bilasan degan gapirish maqsadida kirdim. Tanidimisan yo'q dedi. Shundan keyin shunda asabimda sochidan tortib qo'ydim-da. Bo'ldi, men ko'chaga chiqdim, ikki qadam tashadim. Ikki qadam tashaganimda bir narsani baqirib orqamga tushib ketdi. Uni ko'z bari tushadi, unda qaradim. Shopda nimadir ovatdi qor narsa. Bir ikki uji qo'yib qo'ydim. Orqadan chiqib keldi, to'xtatdi. Shunda orqaga qaradim. Boshimga qarab berdi-da. Shu narsa ko'zimga kirdi. Orqadan o'tirib qoldim. Qon sharillab oqyapti. O'sha to'zni boshimga tepdi. Hozirda ushbu holat yuzasidan qanday ishlar amalga oshirilyapti tegishli tashkilotlar tomonidan? Shu kuni banisiga tushdim, lekin orqamda hech kim kelmadi. Bir zikki bo'lgan bo'lmasam, o'zim telefon qildim. Kim kelmadi ukamsan? O'sha gapidan bildim, orqaga qaytyapti-da. Yana telefon qildim bir zikkiga. Kim kelmayapti mana deb, qattasizdi. Banisa dedim, bugun chiqdim dedim. Bo'lmasam borishadi, borishadi, jinoyat ishi ochilgan xavotir olmayin dedi. Ha, xo'p dedim. Mana mazgi hozir rasmiy moddami qanaqa ahvolda yotgan mapresidan keyin. O'shanda bittasi kelib turib, nima bo'ldi degani yo'q dedi. Chiqqanimdan keyin o'zim qidirib boraman tergovchini. O'zim qidirib bordim, nima bo'ldi desam tergov ochildi dedi. Tergovchi qiz tarafda juda g'alati savollarni beryapti. Qizni foydasiga o'ynaydigan. Bu narsani hammasi mana fleshkada zapisi bor. Man shuni oqibati bo'ldi, bir umrga ko'r bo'ldim. Aybim bo'lsa mani jazolasin, uni aybi bo'lsa uni jazolasin. Boshlansa menga kerak emas. Haqiqat bo'ldi, aybim qamassin. Biz ushbu voqeani yaqindan bilgan jabrlanuvchining yaqinlarini izlab topdik. Xo'sh, voqea aslida qanday bo'lgan edi? Tog'am shu yerdan o'tayotgan bo'lganlar, orqadan chiqib turib, pichoq bilan urib qolgan. Ko'zlariga pichoq kirib ketgan, qon oqib ketgan. Keyin yerga yiqilganlar, ko'zlarini ushlab. Qarasam, uje og'ir ahvoldalar tog'imlar. Keyin aytdimki, vaqt ketsinmi, qon oqyapti, qon ketyapti deb birinchi tez yordamga topuvchiga bordik. Bo'lgan voqeaga pashti 1 oy bo'ldi. Mana 3 kun oldin, 4 kun oldin tergovchi kelib surishtiruv ishlari olib bordi. Bu tarafda ham kamera bor, narigi tarafda ham kamera bor, lekin bizaga tergovchi aytdiki, kamerasini ocha olmadik, topa olmadik deyapti. Qattan bunaqa qiz noto'g'ri hayajonlanib noto'g'ri gapirayotgan joyda tergovchi, "Sen mana bunaqa deyishing kerak edi" deb gapini to'g'irlab ketyapti. Keyin tog'am jahllari chiqib ketdi bu narsada. Men hech narsaga javob bermayman, hech narsa demayman, qo'l qo'ymayman dedi tog'am. O'sha joyda, voqea joyida qo'l qo'ymayman dedi. Chunki bu yerda yon bosish bo'yotdilar. Bizga murojaat qilgan bemorning bugungi kundagi ahvolini bilish uchun Respublika ko'z kasalliklari klinik shifoxonasiga yetib keldik. Xo'sh, bugungi kunda bemorning ahvoli qanday? Chap ko'zda ko'z olmas shakli buzilishiga birlamchi kirurgik ishlov berish operatsiyasi o'tkazilgan. Bu shahar tez tibbiy yordam shifoxonasida amalga oshirilgan. Bemorda chap ko'zda ko'rish o'tkirligi hozirda 0, ya'ni ko'rmayapti. Va bunaqa og'ir jarohatdan keyin ko'zni ko'rish ehtimoli 100%. Ayni paytda biz jabrlanuvchining oilasi haqida ma'lumot olish uchun mahalla fuqarolari yig'ini binosiga yetib keldik, lekin bu yerdan birorta bir mutasaddini topa olmayapmiz. Eshik qulf. Bu yerda ham hech kim yo'q.
Bu yerde ham qulf osilgan. Va nihoyat bu yerda ham hech kim yo'q. Bu yerga ham qulf osilgan. Bu yer ham qulf. Bu yer ochiq ekan. A, yo'q, bu yer hojatxona ekan. Shuning uchun ochiq. Mahalla binosidagi mutasaddilar tushlikka chiqib ketishgan bo'lsa kerak deb ichkarida kutib o'tirdik. Vaholanki soat millar 14 dan 20 daqiqani ko'rsatayapti. Haligacha hech kim kelganicha yo'q. Ushbu holatga Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi rasmiy munosabat bildirdi. Mazkur holat yuzasidan Yashnobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi, ya'ni og'ir tan jarohati yetkazish alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda. Tergov yakuni bo'yicha qonuniy qaror qabul qilinishi ta'minlanadi. Dasturimizning navbatdagi sonlarida gumonlanuvchi qizni ham topib, uning roziligiga asosan intervyu olishga harakat qilamiz. Aybdorga qonuniy jazo beriladi degan umiddamiz. Millar ushbu muammoni ham o'z nazoratiga oladi va biz bu mavzuga yana qaytamiz.